Assalomu alaykum. Qo'qon shahar yangi bozor Tenkesdan video obzor qilyapmiz. 304 traktorimiz sotildi. Akalarimiz Namangan Almasdan kelishibdilar. 300 ta olmosidan. Hop, 304 30 ta ot kuchligi, avtomat korobkaligidan olishdi akalarimiz. Ballonlari katta, toshlari bor. Hop, arqalarini mana ko'rishlaringiz mumkin. Bosilgan silindrlarigacha qo'yilgan o'zida. Qishloq xo'jaligi bor. Arqalari mana shu holatda, gidrobachoylari mana. Yurish holatlari ideal darajada. Narxi $7500. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa telefon raqamlarini qo'yib telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qon shahar yangi bozorda joylashgan. Hozir yo'lga tekshirib beriladi. Yarimta kalitga zarar bo'ladi. Bitta holatlari. Endi ustiga. Oldida gruz toshlari bor. Egalarni saytamiz olishdilar. Oldi arqa tortadi, vidushi. Taylari. Vidushi holatda. Skorlari shuni septenga boslanadi. Skorga urib qo'yib, rechaydi qaytarib yuradi o'zi. Jazdo'ni yuraveradi. Yo'llari juda ham gidravlik. Skorda turgan holati, uni skorga turibdi. Rechaydi orqaga qaytarib sizadlik yuradi. O'rtaga xalastok qo'ysa, skorda ham turaveradi. Traktorni skorda turaveradi. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa telefon qilaverasizlar. Salarga bakimi